Ovmin, Ava. ayt hozir. Yana ammamlar kelib turibmi? Bu ammangni chaqasi ketdi. Ha, kelavermayman uncha. Endi kelinlari bor, bolalari bor. Ha, bugun kechda kelamiz debdi sizni ko'ruvga, ena. Bugun keladi ekanlar. Keta ketsin. Ha, sog'inib o'tiribsizmi? Ey. Sog'ina sog'ina mingasan farzand. Ha, Xudoyim hammasi sog' yurgay. ha, Shirin ammam tez tez kelib turadi, ha, Shakar ammam, ha. Ava. Ay shakarding ham sadaqasi Ha? ketdi. Har vaqtidan keladi. Keladi deng. Ha, endi keladi ekanlar bugun sizni. Ular ham sog'inib o'tiribdi ekan, kelamiz deydi ko'ruvga. Quvib yuberaman. Kelsa deng. Ava. Yag'ay o'nditmang, sog'inib kiyotirlar. Yaxshi. Oy opam kiyotir. Ay opang qaysi? Salomat oy opam ham kiyotir ekan sizni ko'ruvga. Ha. Ey yaxshi. Yaxshi bolam. Yaxshi o'tirsangiz Xudoyim bo'ldi. Tez netib qolaman. Xudoyim yaxshi o'tirg'ayman Ava. kelib ketgansanlar. Bugun yaxshisiz, Xudoga shukur. Adur. Ranglaringiz ham dim yaxshi. Bilmayman, Xudoy biladi bolam. Ha, yaxshisiz mana, Xudoga Endi shukur. 90 degan oz yosh emas. Ey, Ey, mana ikki keliningizning yaxshilab qaramay turgani bo'lmay turibdi ekanda, ang. Ey, shu ikki keliningiz bormi sizning? Shunga bizlar Mahiy ikkovimiz keldik. Ammamlar kelgancha qarab turaylik yaxshilab deb. Yaxshi, yaxshi. Bo'lmadi ang bu ikki keliningiz ang. Ava. Yomon. Yomon shu ikkovi. Ey, shu kulsam horib qolaman bolam. 90dan O'tdingiz axir, ena. 100 yoshga chiqqaysiz, Xudoyim, ena. Xudoyim Alloh Bizlarning bolalarning to'ylarida da o'tirg'aysiz. Hamma vaqt netaman, tilak tilayman. Kimda kim uyga kelsa tilak tilayman. Xudoyim umr kuningiz uzoq bo'lg'ay. Aytganingiz kelgay. Rizqingiz ziyod bo'lg'ay deb. Charchab qolmadingizmi? Bir zamon yoting. Charchayman. Quvonib o'tirdi, quvonib. Yerda da o'tirdi. O'limni bo'ynina olmagan odam bo'lmaydi. Hamma vaqt biroq Sulton buvamni Shayx ey, ne? Narimjon buvamam. Ava, Narimjon buvam, Shayx Nazar buvam hamma vaqt ko'zim uyquga ketganchalik shularning tilagini tilayman. Xudoyim hana umri uzoq Yaxshi o'tirg'aysiz, Xudoyim, ena. 100 yoshga chiqqanda da enam 100 yoshga chiqdi deb quvonib o'tirg'aymiz yoningizda hammamiz. Tunugun doktorga apardi. Akşamma keldi mi? Ava, akşam. Ah, Ava. Ava. Ay, dim yomon bo'lib qoldim. Endi bugun yaxshi ekansiz, minakay. Hozir Iloyim. ammamlar ham keladi quvonib barisi. Siz yaxshi o'tirsangiz bo'ldi. Ey bolam. O'limni mo'ynina olmoq farz bilan qarz. Xudoyim va shundan uzoq umr bergay. Alloh. Shu yoqda turib Gulchira, ey, Gulmira. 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 He. Tilak tilayotir. Ah, Tilak tilayotir sizga. ava. Yaxshi Ey, sog' bolam. o'tirg'aysiz, ena, Xudoyim. Ey, Dim yaxshisiz minakay bugun. Ranglaringiz ham dim yaxshi. O'zingiz ham yaxshisiz. Ey. Bu yerda bir zamon yoting, ena. Kelib qoladi ammamlarim. Qara choy ichasizmi? Ena, qara choy ichasizmi? Ha, içtim bag'ana. Hozir yana Yaxshi. demladi. İçtim, kara çay içtim. He, yaxshi ekan. Ama dağın birden doktor üstüne doktor gelip vay vay. Yaxshi bo'lib ketasiz, ena. O'ylanmay o'tiravering siz, ena. Yok, oylanmayman. Qisilmay, yeb ichib, yaxshi bo'lib o'tirsangiz. Ölümde boynuna ama farız bilen karız. Nene oylayman. Ena, soqolingiz bor edi g'oy deb. Hang. Nene. Kimda? Kimni o'ylaysiz? Dadam demang. Nene. Hang. Nurullah'ını. He. Ha, Nurullah mı? Avang. Ha, yok. Hang. Nurullah. Nurullah bu bolasi. Avang, dadamni aytyapsiz, ena. Ava. Ava. Şunu oylayman. Dağın içime salıp oturaman. Hiç kaçına indemeymen. Yataman. Avang, dadam bechora erta ketib qoldi. Xudoyimning bergan yoshi chiqar, ena. Xudoyim, siz yashag'aysiz, ena, 100 yoshlarga kirib o'tirganingizda da hammamiz yoningizda o'tirg'aymiz quvonib. Enam 100ga kirdi mana, dadam kirmovdi 100ga deb. Enam kirdi 100 yoshga deb. Şu yaktan kiyatırganına gelip oturup yanbaş taşap çay içip avukat yiyip ketedi onu de. Yek günden, üç günden bir. Yo'l qarab o'tiraman deng. Ey balam. Ölümdü boynuna ama karız bilen parız.